Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimiz orqali yalpizning foydali xususiyatlarini sizlarga aytib o'tmoqchimiz, demak tinglang. Yalpiz. Unda qizdiruvchi va burishtiruvchi kuch bor. U barcha iste'mol qiluvchi sabzavotlar ichida zahari eng latifidir. Agar yalpiz shoxlarini sutga tashlansa, sut ivimaydi. Uning shirasini sirkaga solib ichilsa, ichidan qon oqishi to'xtaydi. Talqon bilan qo'shib yiringlagan shishlarga quyuq surtma qilinadi. Bog' yalpiz cho'l yalpizga o'xshamaydi, chunki cho'l yalpizda mozi mazasi yo'qdir. Cho'l yalpiz eritadi, qizdiradi, juda qattiq quritadi va shu bilan zarar ham keltiradi. Yalpizni ayniqsa arpa uni bilan qo'shib bosh og'rig'iga qarshi peshonaga qo'yib bog'lanadi. U bilan dag'allangan tilni ishqalansa dag'alligi ketadi. Yalpizning shirasini asal suvi bilan aralashtirib og'rigan quloqqa tomiziladi. Qon tashlash va qon ketishini to'xtatadi. Quyuq surtma qilinganda emchakda sutning ivib qolishiga to'sqinlik qiladi va emchak shishlarini qaytaradi. Yalpiz medani mahkamlaydi. Uni qizdiradi. Hiqichoqni to'xtatadi. Ovqatning singishiga yordam qiladi. Shilliq va qon qusishini to'xtatadi va sariq kasaliga foyda qiladi. Bog' yalpizda, cho'l yalpizda bo'lmaydigan bog' namligi bor bo'lgani uchun u yel paydo qilib, jinsiy aloqaga intilishni kuchaytiradi. Erlik urug'i pufakchalarini mustahkamlaydi. Gijjalarni o'ldiradi. Agar yalpizni jinsiy aloqadan oldin ichga ko'tarilsa, homilador bo'lishning oldini oladi. Agar yalpiz shoxlarini anor donasi bilan ichilsa, qusish bilan bo'ladigan ich ketishni to'xtatadi. Yalpiz, ayniqsa uning urug'i quturgan it tishlaganida ishlatilsa foyda qiladi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning bosgan like'laringiz orqali biz bu mavzuni davom ettirishimiz yoki davom ettirmasligimiz kelib chiqadi. Qadrli qadrdonimiz, agar sizlarga Ibn Sino haqida berayotgan ma'lumotlarimiz ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosing va biz ushbu mavzuni sizlarga qiziqarli va kerakli bo'lyapti deb hisoblaymiz va ma'lumot berishdan to'xtamaymiz.